Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Kanalimga xush kelibsiz. Sizlar bilan men Feruzbek Murodov. Bugun sizlar bilan Zudmol ilovasi orqali buyurtma qilingan naushnikimizni ochib, obzor qilishga harakat qilamiz. Oramizda Zudmol ilovasi orqali buyurtma qilib ko'rmagan insonlar bo'lsa yoki Zudmol orqali buyurtma qilsam, buyurtma qilgan tovarim mengacha keladimi yo'qmi deb ikkilanib o'ylab o'tirgan insonlar bo'lsa, qo'rqmasdan bemalol buyurtma qilishingiz mumkin. Chunki Zudmol ilovasi orqali har bir buyurtma qilgan buyurtmangiz, tovaringiz sizning qo'lingizgacha yetib keladi. Yetkazib berish xizmati bizning buyurtmamizni 3 kun ichida aytgan manzilimizga kelib, topshirib ketdi. Keyingi videolarimizda Zudmol ilovasi orqali ro'yxatdan o'tib, qanday qilib to'g'ri buyurtma berish sirlarini ko'rib chiqamiz. Demak, naushnikimiz Philips firmasidan bo'lib, 1 yillik kafolatga ega. Naushnikimizning narxi esa 211 ming so'm. Biz 4 oylik muddatli to'lov xizmatidan foydalangan holda, qo'shimcha to'lovsiz, qo'shimcha foizsiz 4 oyga bo'lib xizmatini tanladik. Ya'ni 211 ming so'mlik naushnikimiz bizga 4 oyga 52 ming so'mdan to'g'ri kelyapti. Zudmol ilovasida siz 4 million so'mgacha bo'lgan tovarlarni 4 oyga muddatli to'lov xizmatidan foydalanib, qo'shimcha to'lovsiz, foizsiz to'lashingiz mumkin. Ko'rib turganimizdek, naushnikimizning korobkasida naushnik to'g'risidagi hamma ma'lumotlar mavjud. Zudmol ilovasini ko'chirib olish manzilini video tagida qoldiraman. Yaxshi upakovka qilingan va kabelimizning uzunligi 2 metr. Bu kompyuter naushniki bo'lgani uchun biz imkon qadar baquvvat korpusli naushnik izlashga harakat qildik va shu modelni topdik. Korpuslari, ramkalari juda ham baquvvat va shu bois deyarli barcha yoshdagi insonlarga to'g'ri keladi va uzoq muddat xizmat qilib beradi. E'tiboringiz uchun rahmat. Kanalimizga obuna bo'ling va yangi videolarni kuzatib boring. Xayr salomat bo'ling. Qanday vaslar zo'rim? Chopki. Eshitdingizmi? Zo'rga? Chiqish normalmi? Stop to'sin. Normal-da? Normal.